Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahrida yangi qurilgan 8 qavatli binomiz 8 qavatli 59 metr kvadrat 2 xona kvartal Qorako'cha xonada savdo chiqdi. Lokatsiyamiz aziz obunachilar, Nurli Hayot mahallasi. Bu tomonda yuridik kollej yo'ldan atigi bir 20-30 metr keladi. Yana zamonaviy avtobuslar ham qatnov qismi yurishlar ekan obunachilar. Ajoyib. Shu podyezdimiz ekan. Lift ishlab turibdi, karish dom, uzada konteyner xonasi bor. Bolalar o'yinga hamma. Ajoyib manzarali yerda joylashgan. Kelinglar, ko'ringlar, savdo qilaveringlar, obunachilar. Arzon narxda 280 million so'm ekan, obunachilar. Savdolashlar faqat naqd pul, birlamchi subsidiyadan vajlar yo'q. Naqd pul, shuni ham e'tiborga olinglar. Obunachilar, bismillahir deb обзор etsak, 8 qavatli bino 8 qavatda joylashgan 59 metr kvadrat 2 xonali kvartiramiz. Hojatxona bu yerda joylashgan, uzun koridor, chapda joylashgan oshxonamiz. Is tizimlaridan kelsak, obunachilar, is tizimi uzunda bor, sovuq suv keladi, gaz tez arada taqiladi, xullas. Hozir ko'p domlarda 30-40 foizi gaz yo'q. Shuni ham aytib o'tish kerak, holda borish kerak. Karish dom mustahkam qurilgan. Bu xonamizga kelsak, obunachilar, mehmonxonamiz, mehmonxonamizda dum keng ekan bu. Gipsokardondan o'tilgan. Санузел larimiz yana top montajı 100% bitgan. Benim yine спальня miz. Xohlasangsizlar buni, obunachilar, ko'p odam санузел ni kichkinatib, bu yerdan bir xil etib eshikni etib qo'yibdilar. Hojatxona ham санузел lar ko'rish. Shundan narxi so'm uchun narxi 280 million so'm. Lokatsiyani ko'cha nuqtani kuzatdik. Masalan, aloqa uchun nomerasidan 88 530 88 601 70 70 aloqa chiqarsa, faqat naqd pul sotiladi. 280 million so'm ikki xona. Sog' bo'linglar.